Assalomu alaykum. 10'idan 20sigacha aksiya ketayotgan самоклеющий обой larimiz kecha o'zi 4-5 rulon сразу sotilib ketdi. Bugun yana keldi. Xudo xohlasa, nasib qilsa. Mana shu самоклеющий обой lar. Успеть qilib qolinglar mana. 1,20ga, uzuni 3 metr. 1,5 ming so'mdan штук i, ikkita olgan odamga bitta бесплатный. Mana shular полный keldi, xudo xohlasa. Bitta rulonni ichida, mana bittani ichida 10 ta bo'ladi. Упаковка da. Undan keyin гибкий panellarimiz.